Sal man sizlarga обзор qilishga shu ulgurmadim, to'g'risi. Обзор im ham chala bo'ldi. Endi hozir tushuntirib o'tib ketaman qanaqa ishlashini sizlarga. Вообще прекрасно ishlaydi. Ho'p, mana bu, mana trenajyorimiz, mana bu tushib yotibdi. Mana shu tushib yotgan narsaga kiradi va mana bu o'rtadagi dumaloq qism bor, mana shu dumaloq qism hisobiga bu опущения lari sizda ko'tarilishni boshlaydi, yuradi bu ichingizda. Ichida bu sizni ko'tarib beradi опущения laringiz. Aynan tushib qolgan опущения lar mana shu orqali ko'tariladi. Sizga to'g'ri, "Voy, man unaqamanku, voy, man bunaqamanku", deyishingiz mumkin. Ishoning, agar operatsiya bo'ladigan bo'lsangiz, borib cho'ntagingizga bor pulingizni olib chiqib berasiz. Undan ko'ra bu organlaringizni asrab qolishingiz kerak. Bu organlaringizni asrab qolish uchun bu eng zo'r usul. Qarang, тем более вообще шикарный, judayam chiroyli ishlangan. Bu trenajyorni shunchaki o'zini qinga tiqib qo'yganingiz bilan nimadir o'zgarib qolmaydi yoki qanaqadir bir чудесный narsa bo'lib qolmaydi. Albatta, bu bilan qilinishi kerak bo'lgan o'zini metodikalari bor. Bekorga bu коробка chani ichida bizada